Hurmatli obunachilar, albatta mana yangi avtomobil, hozir kelgan avtomobil, o'sha zakazlarga binoan Jitavr avtomobilini qanaqa pozitsiyasi aka bu? Akajon, bu Jitavr pozitsiyasining X70 full variantida kelgan bu. Nima uchun full? Aka, buni juda ham imkoniyatlari o'zgargan. Mana pultini ham ko'rishlaring mumkin. Juda ham ideal ishlangan bu. Juda ham u alohida pultichini ham nima qilgan? Dizayn kiritgan akalar. Mana qaranglar buni. Mana Nikkelvey paslari вообще. Ablisovkalarini ko'ringlar akalar, mana polni nikkel akalar. Ablisovka. E mana bu yerda, mana bu qana nimasi aka? Akajon, bu hatto plus 90 larda ham yo'q narsa aka bu. Ba'zi birlarda. Aha, ba'zi birlarda yo'q. Bu 1 metr masofa qolganda bu mashina bo'ladimi, yo odam bo'ladimi, yoki nimadir bo'ladimi, avtomatik to'xtaydi. Ha, o'zi tormoz beradi. O'zi tormoz beradi akajon, bosish shart emas. Oldi sensorga o'xshaganda oldida ko'rib ketadigan odamni o'zi ekan, to'g'rimi? Xo'sh, shunday aka. Tarmiz sistemasi, xullas oldida xavf sezsa yaqinlashgan sari uje 1 metr mashinalarda bo'ladi, 1 metr masofada. Aynan mana shu versiyada mana shu narsa bilan chiqqan juda ham ideal. Xo'p, chiroqlariga e'tibor beramiz akalar. Narigi 90 pluslarga qaraganda nisbatan o'zgargan. E bu yoqlari bir xil pashti. Buni kamerasi qanaqa endi aka, bu polni kamera? Aha, polni kamera aka bu. 360 kameraga ega aka bu. Ha, bu 360 kameraga ega. Xo'p. Bu degani aka, xohlagan joyingizda harakatlansangiz, qanaqa xavf-xatarlardan ogoh bo'lasiz degani. Hamma yo'qni ko'rsatib turadi. Ko'rsatib turadi, albatta. Keling bo'lsa, orqa taraflarini ham bir-bir tanishtirib o'tamiz. Keyin birula salonning ichiga, salonning ichlarini ham tanishtirib o'tib, ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, orqa ko'rinishlari. Mana, ko'rishlaringiz mumkin. Obunachilar. Oldingiga nisbatan aka, 90 pluslarga nisbatan ozgina figurni bo'lib chiqqan, lekin bu yog'i bir xil pashta aka. Bu yog'i bir xil. Zadniy kamera bor unda ham. I mana bu yerda dvornik orqa, bu mashinaga ham shu bir narsa qo'yadim meni mo'jalimda. Aha, shunaqa. Suv sepadi, u yoqda bu yoq suv sepadi. I bu yerlarni ko'ringlar, men to'g'risi buni plusi bo'ylanman aka. Lekin plus pozitsiya emas bu. Yo'q, yo'q. 70 X70 full variantida 2 turbo. 2 turbo bu. 2 turbo aka. Hali O'zbekistonda juda ham kam. Biz rasmiy diler bo'lganimiz uchun ham buni olib kirdik biz. Orqasini ochib ko'ring. Mana avtomatik. Avtomatik. O'zi ochiladi. Ana buni qarang. Mana endi orqasini ko'rishingiz mumkin. Bu 7 o'rindiqli, 7 o'rindiqli. Oilaviy sharoitga juda ham bor. Juda ham zo'r. Agarda orqani nima qilib qo'ysangiz, bu 800 litrgacha orqani sig'imi bor. Ha, demak orqaga yuk yuklasangiz bemalol. Bemalol. Chamadoningiz bo'ladimi? Bir qandaydir aylanishga ketasizmi? O'rtoqlar ketasizlar, masalan, tog' bog'larga chiqadigan bo'lsalaring ham nima bo'ladi? Yuk bo'ladi albatta sumkada. Bemalol sidinani tushirasizlar. Mana ikkita sidina, u yoqdan bu yoqdan pastga tushirib turib, yukni yuklab ketilaveradi. Shunaqa. Hech qanaqa ortiqcha muammo bo'lmaydi. Bagaj hisobida ham ishlab ketadi. Shunday, shunday. Buni ko'targan taqdirda ham masalan, semenni chiqqanda, 7 kishi oilaviy chiqqanda ham ortada shundoq ham yaxshigina joy qoladi. Yaxshigina joy qoladi. Mana orqani ham ko'rishlaring mumkin, orqani ham. Dankarat, kluch, puluch bu yoqda. Bu nima jon aka? Bu nima? Bu uje kiyim, ana nima dedi? Uzoqdan nur qaytaradi, shtoba. Biror joyda bunaqa vaziyat bo'lmasa, xavfli vaziyat bo'lsa, to'xtab yo balon teshilganda kiyilib nimcha deyiladi xullas. Kiyasiz bo'ldi. Eng qizig'i. Ya, assalomu alaykum. Bu kompaniya tomonidan beriladi bu. Qo'shimchasiga. Qo'shimchasiga beriladi bonus sifatida. Aka, sizga ham qo'y lekinda. Videolaringiz endi mana ham ko'raman-ku. Aha. Qayerda eng arzon mashinalar bo'ladigan bo'lsa, mashinalar bo'ladigan bo'lsa, сразу birinchi o'rinda. Auditoriyangizni ulashasiz. Albatta, chunki men aytmayman, ko'rdingizmi, 2.5 mingdan 3 minggacha bo'layotgan skid kerak narxlarni ko'rdingizmi? Yo'q. Aytib o'tdingizmi? Shunaqa. Hali yetgani yo'q, biz hali bilganmiz. Endi oxirida bo'lsa chiroyli bo'lar narx. Yangiliklar bilan kelaman. Lekin seriozni, hurmatli obunachilar, hali buni bonusligini bilganim yo'q. Siz ham aytganingiz yo'q, kelganimda ham aytilgan yo'q, men ham aytgan yo'q, lekin bonusi bor ekan, oxirida aytib o'tamiz. Eng qizig'i mana. Bomba bonus bor ekan. Ha, o'tiring. Faqat siz obunachilaringiz uchun. Bo'ldi. Tepa qismlarini ham bir ko'rsatib qo'ying, keling mana, Izzatullo. Mana bu knopkani o'zi ko'rsatib ham turibdi buni. Deysiz, o'z avtomatik o'zini o'zi yopadi. Qattiq yopyapsan eshikni, yumshoq yopyapsan demaysiz. Eng qizig'i mana bu yerda bolangizmi yo o'zingizmi qo'lingiz qolib ketadigan bo'lsa avtomatik. Avtomatik to'xtaydi. To'xtaydi mana. Avtomatik to'xtaydi. I plus yana yopib qo'yamiz, ha, uje mana. Ketyapti, hozir qaytarib ko'rsataman mana. Mana men ketyapmiz, mana. Endi men qo'lim tegyapti mana. Mana. Mana qaytdi. To'xtadi сразу. Сразу to'xtadi. A shunaqa xususiyatlari bor. Ya'ni bu qandaydir sensor orqali bu nima bo'ladi shekilli? Bo'ldi, endi yopildi. Yopamiz.
Ketdik. Endi salonda bir tekshirib olaylik. Salonda, salonda. Vashshe. Siz o'tiring, men u tarafdan o'tiraman bo'lmasa. Bo'lmasa u yoqdan o'tiring siz. Rulga o'tiring. Ko'rsatamiz mana. Akalar, prosto bomba bu mashina. Niyat qilganlar bo'lsa albatta, bemalol sotib olishlari mumkin. Hozir eng qizig'i nalichnida turibdi akalar, nalichnida turibdi. Salonda ko'rsatib yuboring mana. Nalichnida turibdi bu avtomobilimiz. Nima uchun full dedi? Masalan, tashqi tomonda dizayn ha farq qilmasdi. A nima salgina o'xshashligi bor deyish mumkin. Lekin full variantida azinda 2 ta emas, 3 ta monitor bor. 3 ta monitor bo'ladi. 3 ta monitor bo'ladi. Xo'p, mana 3 ta. Hamma narsani 1 ta, 2 ta, 3 ta. Bular addennimi bular? Addennaga hammasi addenni. Addenni variant. Addenni. Addenni variant. Eng qizig'i, mana hozir buni zavoda qilib mana zavoda qilamiz. Mana bo'ldi. Mana azizlar. Rullar bitta barmoqda aylanadi, bitta barmoqda. Qani ko'rgansizlar bunaqasini? Kobultimniki ham shunaqa emas. Kobultiki ham. Gap yo'q lekin. Endi bu elektronikada endi bu aka. Albatta, albatta elektronika. Endi rulni gapirdingiz, polni gapirib qo'yamiz, multirol, climate control, boshqa-boshqa nimalar ham shu yerda bor. Eng so'nggi rusumdagi avtomobilda nimasi bo'lsa, hammasi bunda ham bor akajonlar. Hammasi. Multirol. Xo'sh, keyin buni konditsionerga e'tibor beringlar. Agar o'tirib konditsionerni yoqsanglar, shimoliy muz okeaniga tushib qolgandek bo'lasizlar. Bir pastda-ya? Aniq, aniq akajon. O'ta kuchli ekan. Albatta endi yangi mashina bo'lgandan keyin uchiradi-yu, konditsioner ham xuddi shunaqa. Aka, full variant bo'lgandan keyin bunaqa bo'lmasa ham uyat bo'ladi-ku. Albatta, albatta. Qo'shimchasiga. Avtomat korobka. Bu nima ekan endi bu? Akajon, buni kabelsiz telefoningiz bilan mana zaryadka qo'yasiz. Simsiz zaryadka degan shu bo'ladi. Xuddi o'sha bo'ladi. Ya'ni telefonni qo'yasiz avtomatik, mana oddiy misol, mana buni shuni qo'ysak, avtomatik o'zi zaryad oladi, to'g'rimi? Albatta. Ne bu telefonga hozir tushmadi, lekin so'nggi markadagi telefonlarga hammasiga olyapti. Olyapti. Faqat nima qilish kerak ekan xolos. Bu 14 Pro Max akalar. Orada maktab o'tib ketaylik. Yangi olgan telefonim bu mana. Mana. Voy, voy. Barlarni qarang. Barchasini qaranglar akalar. Bunda ichimlik solib qo'ysangiz, ichida o'zini sovutadi. Ha, albatta, albatta. Ichkarida ozgina kichkinagina muz, ya'ni muzlatadigan joy bor, teshik bor, mana shu teshikdan muzday havo chiqadida. Baklashga qo'yasizmi, bir qandaydir o'zingizga kerakli narsa qo'yasizmi, yeydigan narsa qo'ysangiz ham achib qolmaydi. Xuddi shunaqa. Bir xil temperaturada ishlab turadi. Eng qizig'i shu. I kattagina akalar. Undan tashqari mana bu yerlarda konditsionerlarda pechkalarini mana shu yerdan boshqarsangiz bo'ladi. Mana bu nimani boshqaradi aka mana o'zi? Aka, u multimedia aka. Ha, multimedia. Xohlasangiz klip ko'rib, xohlasangiz kino ko'rib ketaverasiz. Video, karta, parta hamma yo'q shu yerda. Hamma narsa o'sha yerda ko'rsatiladi. Gap yo'q. Eng qizig'i aka, mana uni qaranglar, poligini qaranglar. Aka, bunaqasi bo'lmagan aka. Hatto boshqa salonlarga borib ko'rsanglar ham, ular poligni adresini aytadi. Bu aka 2 qavatli polig bu. Bu eng qimmat poliga kelaman. Eng qimmat poliglardan bittasi aka bu. Buni bizaga bonus sifatida, buning ustida pul qo'shib berilyapti. Qo'shib beriladi bonus sifatida. Sidinalar qiziydi. Sidinalari ham soviydi. Albatta. Ham qiziydi, ham soviydi. Eng qizig'i o'tirganingizda tellashni oldin oladi. Eng qizig'i sizni eslab qoladi sidina. Sizni eslab qoladi. Ha, ya'ni sidina regulovka qo'ysangiz, regulovka qilsangiz, siz o'tirganingizda sizni eslab qoladi. Va ko'rsating buni voy. Mana. Mana buni qaranglar, mana. Siz aytib turgan narsada mana shu. Istadi. Sovutadi akalar. Mana bu yerda sidina regulovka qilasiz. Mana men hozir regulovka qilaman. Hozir 6 xil bo'ladi regulovkasi ham. Ana ketdi. Hop. Orqaga qaytyapti mana. I mana bu yerdan boshqarsangiz bo'ladi mana. Tepaga, pastga, oldinga, orqaga. Xullas knopkalari bor ekan mana. I mana bu yerda Sony kompaniyaga tegishli srednyi kolonkachasi, i basovoy kolonkachasi ham bor. Ikkita. Bu yerda barchasi, bu yerga nima qo'yishdi, o'zingiz bilasiz akalar. Buni urg'atishni kerak yo'q. Mana bunday qo'yib ketsangiz bo'ladi. Mana bu yerga yana bir narsalar qo'ysangiz bo'ladi. Endi xullas salonga mana. Salon tepasiga sensorli. Eng asosiy joylarga kelyapsiz. I sensormi bu? Sensor akajon bu. Mana ikkalasini o'chirib, xohlasangiz bitta ikkalasini yoqib qo'yasiz. Mana uni qaranglar. Ey, faqat katta barmoq. Ha, mana undan o'chirasiz. Bu obshidan bu. O'zi alohida ham yonadi, qarang. O'zingiz uchun kerakli emas yonadi. Ha, gap yo'q, gap yo'q. Tepasini ko'ringlar akalar buni. Tom qismini ko'ringlar mana. Mazaq boraverasizlar. Panorama seli akajon, orqa o'rindiqqacha borgan bu panorama. Oxirigacha. Oxirigacha. Oymomani tomosha qilib ketaveradi. Shunday. To'yga zaxsga chiqsangiz ham bo'laveradi bunda. Akajon, bosib turmaysizmi? Bitta knopka bosib qo'ydingiz, o'zi ketdi. Ha. Bo'ldi. 3 xil variantda ishlaydi. Aha, 3 xil varianti. Yana bitta bosasiz, oxirigacha boradi. Ana. Qani Zatulloh, endi bitta tepadan turib turib meni olingchi. Ko'rinmaymi ekan?
Mana buni qarang Siroj aka. To'yga klip olyapmiz aka. Asona TV bilan chiqsangiz bo'ladi aka qaras. Ha, yey, shunga aytayapman-da, bitta ovoz ham deyapman. Bemalol tepaga chiqib kamerada so'ka qilib. 90 ham olmoqchisiz, 70 ham olmoqchisiz. Bitta gap aytayman aka. Hop aka. Uzoqni o'ylab yaqindan bos deydi. Nima deysiz aka? Gap yo'q. Mashinaga nima dedingiz o'zingiz? Mashina haqiqatan endi puliga yarasha aka. Eng qizig'i komfortligi ortiq. Hamma funksiyalarni tag'in ham tushunmayapmiz biz. Funksiyasi juda ham ko'p ekan buni. Endi bitta oddiy misol, tom qismi boshqalarda ham bor deishlay mumkin, lekin mana bu darajada gabaritni emas. Katta emas. Endi bu baribir Xitoyda o'ziga ishlab chiqarilgandan keyin ovozini eshitinglar bitta. Bitta rohatlang ovozini eshiting. Ovoz benzinda ishlaydigan mashinaning ovozi yo'q, ha, qarang. Elektromobil deysiz buni. Panorama qismini yana bitta o'ziga jalb qiladigan tomoni. Bu panorama yopilayotganda, masalan, farzandingiz boshini chiqarib turgan bo'lishi mumkin. Ha, hozirgi variant bo'lsa, orqada nimaga o'xshaydi? Bu orqadagida, orqa bagajdagida o'zi avtomatik to'xtaydi, qo'lda yoki nimani qisib qolmaydi bu. Bitta tegadi, qaytadi. To'xtaydi. Ha. Adashmasam faqatgina bu panoramada emas, ishlarda ham xuddi shunaqa bo'lishi kerak. Ishlar orqada, ha, oynak, eshik, chunki sensorligi hisobiga-da bu. Full variantda bo'ladi xolos meningcha aka bu. Faqat full variantida bo'ladi xolos. Shunaqa, shunaqa. Ye ana. Qani? Ishi orqamichaga tushib ketyapti qaytib. Ha, tegishi bilan avtomatik bu, ya'ni to'xtaydigan kelar. Ya'ni bu ham hammasi sensorni datchik. Balonlariga nima deysiz aka, balonlariga? Aka, oxiringi variantlari shunda qolyapti endi aka. Hozir mashinani o'chiramiz. Keling aka, balonlarni almashtiramizmi olganimizdan keyin? Yo, yumshoq balonmi o'zi bu aka? Nega aka rasxod qilasiz aka? Buni shu darajada chiqaryaptiki, xaridor mashinani olgandan keyin yana nima rasxod qilmasligi kerak? Yo'q. Zapchas bozorga bormasi aka bu. Ham yozgi, ham qishki. Juda ham ideal ishlangan akajonlar. Mavsumiy emas akalar. Yo'q. Bu ikkala mavsumga ham tushadigan balon. Bir xil. Yumshoq balon aka. Aha, yumshoq balon. Bu nechilik bu? 20 mi aka? 20 ekan. 20 li akajon. 255 ga 45. Er 20 ekan akalar. Meni Cobalt'imdagi diski akalar 17 diski. Lekin mana bunaqa chiroyli emas. Bu zavodskoy i Euro diski. Ko'pchilik mashinaning gavdasiga yarasha bu. Qattiq deydi-da diskani. Zavodskoy diski, Euro diski. Hech qachon qattiq bo'lmaydi. Shuni yaxshi bilib olinglar akalar. Endi bilmaganlar bo'lsa, bilmaydiganlar bo'lsa, o'zi biladi. Xo'p. Hozirgi momentda narx qancha bo'lyapti aka? Akajon, bu ko'pchilik salonlar meni juda ham so'kadi aka, buni narxini aytadigan bo'lsa. Yo'q, aka, buni aytish kerak, chunki siz bor narsani aytyapsiz. Cho'ntagingizdan qo'shib aytmayapsiz. Olidagi inson baribir bilib turadi. Men ko'rdim ko'pchilikda, o'tgan safargi videomda ham chiqardim, kreditda chiqarganim bilan buni farq qancha bor? Albatta, akajon bu. Ko'pchilik aytayapti, aka Toshkent Motors'da arzon ekan. Keling Siroj aka, buni narxini o'tgan safargi videolarimizda kommentariyada o'qib qoldim. Bomba skichi ketyapti-ku, bomba portlab ketdi. Ha, telefon qilyapti videongizdan keyin. Voy deb qolishibdi odamlar. Narxi haqiqatan arzon. Aka to'g'risini aytaman, narxi arzon. Hozirgi momentda tan narxi qancha? Qancha bonus qilib beryapsiz? Akajon, qarang, o'zi bitta narsaki, to'g'risi bizlarda qanday? Kompaniyaning o'zida kredit yo'q, lekin shartnoma orqali olishlari mumkin-a? O'z bank bilan gaplashish. Da, o'z bank bilan. Endi u yerda boyagi ular beradigan krediti nimani hisobiga sal o'zgarishlar bo'lib ketadi. Ularda narx qimmatroq chiqyapti. Chem bizlarnikiga solishtirganda. Hop. Mashina kelishyapti, ko'rishyapti odamlar, hammasi joyida. Chotki mashina. Va narxi где-то bir 2,5 ming, 3 minggacha arzon bo'lib ketyapti aka. Buni ham? Albatta. Hozirgi momentda nechi pul narxini ayting tan narxini. Aka, bu oqini tan narxi bizlarda 38,500. Ikki xilmi? Rangiga qarabmi? Ha, rangiga qarab bo'lgan. Bunda 38 ming. Lekin yana bitta skidka aka mana. Yo, to'xtang. Oq rang qimmatmi hozir? Yo'q. Oxirgacha eshitdi. Siroj aka, oxirgacha eshitmadingiz. Bu variantda 1000 dollar chegirmasi bor, azizlar. Bu bilan nima bo'ladi? 37500 dollar bo'ladi. Akajon, qarang, yana bitta narsa aytaman. Bular hozir skidkalar berib tashadilar yana. Yana bitta narsa. Bunga biza qo'shimcha yana nabor ham qilib beryapmiz, xudo xohlasa. Qo'shimchasiga. Qo'shimchasiga nabor ham qilib beryapmiz. Unga nimalar kiradi? Nasib qilsa orqaga ikkita tonirovka tortib beramiz. Oynaga. Oynaga tonirovka. Aha. Mashinani yuvish uchun hamma 3 xil variantda dilfillardan beramiz, assujitil beramiz. Qarachi, ancha-muncha narsa bor. Aka, bitta nabor o'zini ko'rsatamiz hali. Hammasi skidkada. Mana shu mashinani yaltirab turish uchun narsa beramiz. Kerakli bo'ladigan hamma narsani beramiz, xudo xohlasa. Tem bo'lay, qarang, yana bitta narsa. Hech kimda yo'q narsalardan bittasi. To'g'risi o'zim ochilib qolyapti. Bu ham podarka aka. Bu ham podarka. Ko'rishlaringiz mumkin do'stlar, bironta joyda bu narsa yo'q.
Bunu şahsen Xitoy özüdən zakaz qıldırıb aldırıbmış. Qaysını mən ham görəyəm şunu. Mana ki 2 kvadrat bo'lgan. 2 kvadrat bo'lgan. Uni ham podarka sifatida beramiz. Bemol ko'rishingiz mumkin, boshqa avtosalonlarda bormi bu narsa? Yo'q, bu. Men afsuslarki, yo'q. Eng qizig'i qimmatidan. Eng arzon variant emas bu, chunki 30 minglik, 100 minglik variant emas, uje polit ko'rgan odam sirasi sezadi. Shuncha hamma yo'qni ko'rdimmi? Shu bitta narsa ko'zim chiqib qoldi. Aka, oldingi saf, aha. Bu narsa nima qiladi? Mana shu. Unga hozir o'tamiz aka. Oldingi safar bitta narsa esdan chiqibdi-da, lekin. Aha. Mashinalardan meni eng yaxshi ko'radigan narsam. Ko'ryapman, shimingiz chiroyli yuvilganda. Ha. Mana bu insonni ham shimiga qarang, Abbos akani ham shimiga qarang. Qora shim yuvilgan. Ha? Qish kunida shunaqa bo'ladi. Menda misol uchun kuzatilib turiladi oyog'imi. Mana bu yeri nima bo'ladi? Voy bo'ladi. Voy bo'ladi. A bu mashinamizda polностью zashta o'rnatilgan ekan. Shtobi mana bu yer loy bo'lmasligi uchun. Albatta, albatta. Chunki mana bu yerga o'tirib chiqiladi-da. Albatta. Oyoq bu yoqqa tegadi. Albatta, aka. Ha. Ama yaxshi narsa o'ylangan ekan. Mana bu yerda zashni bor ekan aka. Buni qo'shimchasiga. Hozir endi mashinalar nomini aytmayman, boshqa mashinalarda nima qilishyapti? Olib kelib, sergiliga yoki tuningga borib turib o'rnatishyapti. Qilishyapti. Qo'shimcha qilishyapti. Bunda uje tayyor. Hozir shunda 1000 dollar skidka bo'layaptimi aka? Skidkani kattasi bo'lyapti. Mana skidka to'g'risida Abbos akamiz aytib beradi. Bomba skidka kelyapti. Boya aytganimizdek, boya aytganimizdek, o'zi asl narxi ikkalasida ham 1000 dollar, 1000 dollar tushirib beryapmiz. Qorasini narxi 39000, 8000 ga beryapmiz. Bonuslari bilan polik qilingan, Siroj aka aytgan, hamma yel, oyna artkich, gubkalar, tonirovka hamma narsa ichida. Hamma narsa ichida. Aynan oqida ham 1000 dollar skidka. Skidkasi bilan 37000 500 dollar. 37500 dollar. Topolmaysizlar buni. Full variantini. Kamida 40000, 42000 dollar. Ha, hozir boshqa joylarda, boshqa joylarda. Boshqa joylarda. Akalar, bemalol solishtirib ko'rsalaring bo'ladi. Xullas, video qiziq bo'lsa, bittadan like bosib qo'yasizlar. Ekranda nomer qoldiramiz. Ana shu nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, tushunmagan ma'lumotlaring bo'lsa, akamizga bemalol qo'ng'iroq qilib, albatta. Iloj bo'lsa tushuntirib, kelib, minib ko'rib, bemalol pul sanasalaring bo'ladi. Xohlasangiz qorasiga to'lov qiling, xohlasangiz oqiga. Ikkovini o'rtasida 500 dollar farq qilyapti shunda? 500 dollar. 500 dollar farq qilyapti. Hammaga omad tilaymiz. Sog' bo'linglar. Nima deysiz obunachilarimga? Tavsiya qilasizmi aka? Albatta. Albatta tavsiya qilaman. Sizga ham rahmat. Rahmat. Sog' bo'lasiz. Tushunmagan joylaring bo'lsa, hurmatli obunachilar, ekranda nomer bo'ladi, ana shu nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilsalaring bo'ladi. Eng qizig'i bu eng full varianti. Shu tarafini ham aytib qo'yaylik, ya'ni oxiringi full varianti bo'lganligi hisobiga hamma qo'shimcha nimalari bor ekanlar. Sog' bo'linglar. Ha. Bo'ldimi?